Faciali tarzda o'lim topgan go'zallik tanlovi g'oliblari. Go'zal bo'lib emas, baxtli bo'lib tug'il degan ibora ko'pchilikka ma'lum. Dunyo bo'ylab go'zallik tanlovlarida g'olib bo'lgan ayrim qizlarning taqdiri nega ayanchli holda yakunlandi? Sirli qotillikmi yoki tasodifiy fojia? Bugun o'z mamlakati, shahri va hattoki dunyo go'zali maqomini olgan va afsuski keyinchalik o'lim topgan go'zal qizlarning ayanchli taqdiri bilan tanishamiz. Monika Spir, Venezuela go'zali, 2004-yil. Maftunkor Monika 2004-yilda Venezuelaning eng go'zal ayoliga aylangan va 2005-yilda dunyo go'zali tanlovida ishtirok etgan. O'sha vaqtda 5 yoshli qizining otasi 39 yoshli britaniyalik Thomas Berry bilan rasman ajrashgan bo'lsa-da, u bilan yaqin munosabatda edi. Juftlik AQShda yashar, faqatgina bayram va ta'tillarda Venezuelaga kelib turgan. 2014-yil ana shunday sayohatlarning birida Yangi yil bayramida ular avtohalokatga uchraydi. Ammo politsiya kutayotgan juftlikka kutilmagan xavf, mahalliy bezorilar uchraydi. Yo'l chetidagi qimmatbaho mashina bezorilar e'tiborini tortgani uchun ular darhol Monika va Tomasni voqea joyida otib o'ldiradi. Ularning qizi esa mo'jizaviy tarzda omon qoladi. Bir necha daqiqadan so'ng yetib kelgan politsiya ularni hibsga olgan. Venezuela prezidenti Nicolas Maduro ushbu fojiani 10 yillik yo'qotish deb atagan va tergovni shaxsan o'zi nazorat qilgan. Maria Jose Alvarado, Gonduras go'zali, 2014-yil. 19 yoshli Maria Jose Alvarado singlisi Sofia bilan uning yaqin do'stining tug'ilgan kunini nishonlashga borgan. Shundan so'ng opa-singillar uyga qaytmagan. Tergov jarayonida tug'ilgan kun egasi Plutarko Ruiz shubhali ko'ringan. U odam o'g'irlanishda gumonlanib, hibsga olinganida 2 marta qotillik qilganini tan olgan. Opa-singillarning jasadi esa daryo bo'yida ko'milgan holda topilgan. Ma'lum bo'lishicha Ruiz ziyofatda Sofia bilan uning do'stiga noz qarashma qilganlikda ayblab jiddiy janjallashgan. So'ngra g'azabda unga o'q uzgan, bunga uning opasi Maria guvoh bo'ldi. Natijada unga ham qarata o'q uzilgan. Afsuski Ruiz qurbonlarni ko'mayotgan vaqtda Maria dunyo go'zali tanlovida ishtirok etish uchun Londonga uchishi kerak edi. Qurbonlarning oilasiga hurmat sifatida mamlakat Marianing o'rniga boshqa nomzod berishdan bosh tortgan va musobaqa o'tkazib yuborilgan. Agnieszka Kotlarska, xalqaro go'zallik tanlovi g'olibasi, 1991-yil. 1990-yillarda Agnieszka Polshaning eng go'zal qizi deb e'tirof etilganida, uning hayotida Yeji ismli erkak paydo bo'lgan. Ushbu maxfiy muxlis modelni bir vaqtning o'zida ham ta'qib qilar, ham sevgi izhorlari bilan tahdid qilar edi. U hech qachon to'g'ridan-to'g'ri aloqaga chiqmaganligi tufayli 6 yil davomida model unga e'tibor ham bermagan. Ammo Agnieszkaning nikohi barchasini o'zgartirib yuborgan. Yejining so'zlariga ko'ra, hayotini barbod qilgan qizdan albatta qasos olinishi kerak bo'lgan. U buning uchun modelning oilasi yashaydigan uy atrofida soatlab izg'ir hamda ular haqidagi ma'lumotlarni to'plar edi. 1996-yil juftlik o'z mashinasi tomon harakatlanganida birdan Yeji paydo bo'lgan va Agnieszkaning turmush o'rtog'i Yaroslavga pichoq urgan. Oyog'idan yaralangan turmush o'rtog'iga yordamga shoshilgan Agnieszkaga ham muvaffaqiyatsizlikdan g'azablangan qotil tashlanib ko'ksiga 4 marta pichoq urgan. 36 yoshli dasturchi shu kuni politsiya tomonidan hibsga olingan va 14 yilga ozodlikdan mahrum etilgan. Aleksandra Petrova, Rossiya go'zali, 1996-yil. Aleksandraning hayoti 2000-yilda yakun topgan.
ikki jinoiy guruh o'rtasidagi to'qnashuvda qiz tasodifan otib o'ldirilgan. 90-yillarda Aleksandra bozor direktorining o'rinbosari bo'lgan jinoyatchilar boshlig'i Konstantin Chuvilin bilan aloqada bo'lgan. Chuvilin va uning raqibi o'rtasidagi ziddiyat tufayli yollangan qotil o'z vazifasini Aleksandra va uning do'sti birga ekanligida amalga oshirishga qaror qilgan. İki guruh orasidagi nizoda o'qqa tutilgan qiz shifoxonaga yetib bormasidan avval vafot etgan. Svetlana Kotova, Rossiya go'zali, 1996-yil. Rossiyada milliy go'zallik tanlovining ikki g'olibasi ham o'ldirilgan. Svetlana tanlovda ishtirok etganidan keyin o'z taqdirini afsonaviy qotil Aleksandr Salonik bilan bog'lagan. Aleksandr yangi yil bayramida qizni Gretsiyadagi villasiga taklif qilgan. Svetlana haykal va favvoralar, ulkan bog', xizmat ko'rsatishning eng yuqori darajasidan hayratga tushgan. Hattoki o'limidan bir kun oldin onasiga qo'ng'iroq qilib, jannatda yashayotganini ham aytgan. Afsuski ertasi kuni qurollangan bir guruh odamlar villaga bostirib kirib, Aleksandr bilan hisob-kitob qilgan. Uning jasadi 1997-yil 2-fevralda bo'g'ib o'ldirilgan holda topilgan. Oradan 3 oy o'tib, 22 yoshli Svetlananing jasadi chamadonda bo'laklangan holda topilgan. Qotillar tomonidan qismlarga ajratilgan qurbon o'rmonga tashlab ketilgan edi. Laina Kesa, Afrika go'zali, 2010-yil. 29 yoshli qora tanli Afrika go'zali 2013-yil avgust oyida pichoqlab o'ldirilgan. Qotil modelning 3 yoshli qizining otasi David Kikaf edi. Fojiadan bir necha kun avval Laina rashk va qiynoqlardan charchaganini aytib, David bilan ajrashishga qaror qilgan. Juftlikning qo'shnilari ham hamisha ularning uyida janjal bo'lishini, haqoratli so'zlar eshitilib turishini tasdiqlagan. Bir kuni tongda qo'shnilardan biri politsiyaga xabar berib, ularning uyida dahshatli qichqiriq eshitilib, to'satdan to'xtagani haqida xabar bergan. Yetib kelgan politsiya Davidni qo'lidagi pichoq bilan hammom ostonasidan topgan. Laynaning jasadi esa hammomda yotar edi. Melody Gershbach, xalqaro go'zallik tanlovi g'olibasi, 2009-yil. Tojni qo'lga kiritganidan 1 yil o'tib, Filippinlik go'zal Melody baxtsiz hodisa tufayli vafot etgan. 2010-yil 21-avgust ichida Melody bo'lgan mashina katta tezlik bilan avtobusga borib urilgan. Haydovchi darhol politsiyaga taslim bo'lgan. Uning so'zlariga ko'ra, transport vositasi texnik nosozlik tufayli boshqaruvdan chiqib ketgan. Model bor yo'g'i 24 yoshda. Genesis Carmona, sayyohlik go'zali, 2013-yil. Monika bilan bog'liq dahshatli qotillikdan bir oy o'tib, yana bir venesuelalik go'zal vafot etgan. Carmona Nicolas Maduro va uning hukumatining iste'fosi uchun ko'cha namoyishida qatnashgan. U jinoyatchilik va turmush darajasidan noli Valensiya ko'chalarida namoyishga chiqqan talabalar safiga qo'shilgan. To'satdan o'q ovozi eshitilgan va qiz yiqilgan. O'q uning boshiga tekkan edi. Qiz tezda shifoxonaga olib borilgan. Shaharni tartibsizliklar qamrab, yana bir necha kishi halok bo'lgan. Biroq modelni kim otgani hanuz noma'lumligicha qolmoqda. Rasmiylar o'qni muxolifat tomonidan otilgan deb ta'kidlamoqda. Mikaela Makarevi, Irlandiya go'zallik malikasi. 2011-yil yanvar oyida Jon Makarevi bilan turmush qurgan Mikaela to'y sayohati uchun Mavrikiyaga borgan. Juftlik sayohat vaqtida mehmonxonaning restoraniga ovqatlanishga tushgan. Shundan so'ng Mikaela qandaydir sabab bilan xonasiga kirgan va u yerda mehmonxonaning ikki xodimi talon-toroj qilishi uchun kirib kelganini ko'rgan. Ular modelni hammomga sudrab kirib, bo'g'ib o'ldirgan. Biroq yetarli dalillar bo'lmaganligi tufayli sud xodimlarini aybsiz deb topgan. Leslie Mazzara, Janubiy Karolina go'zali. 2004-yil, 3 dugona. Leslie Mazzara, Adriana Insonia va Lauren Mianza Halloween bayramini nishonlagan. Bayram tufayli charchagan qizlar juda kech uyquga yotgan, ammo Lauren g'alati tovushlardan uyg'onib ketgan va uyda o'g'ri borligini bilib qolgan.
U politsiyaga qo'ng'iroq qilish uchun tashqariga chiqib ketgan va uyga qaytmagan. Bu esa uning hayotini saqlab qolgan. Politsiya yetib kelganida Lesli va Adriana o'lik holda topilgan. 218 nafar gumonlanuvchidan olingan DNK namunalari jinoyatchining shaxsini aniqlashga yordam bermagan, hattoki 100 ming dollar mukofot puli ham. Lekin Lauren buning tagiga yetgan. U hodisa joyidagi suratlarni ko'rib chiqib, tajribali detektivlar o'tkazib yuborgan tafsilotga e'tibor qaratdi. Juda kamyob tamaki markasi. Bunday tamakini Adriananing dugonasining eri Eric Koppel tutatar edi. Erkak hibsga olingan. Barcha sinov namunalari bir-biriga mos kelgan. Ammo u shu kecha o'ta mast ekanligi va hech narsa yodida qolmaganini aytavergan. Garchi u umrbod qamoq jazosiga hukm qilingan bo'lsa-da, qizlarning nima uchun o'ldirilganligining sababi ochiqlanmagan.